Aynen inson jon taslim qilayotgan vaqtida inson nimalarga duch keladi? Men o'zim tasavvur qilyapman bu narsani. Va hamma o'ziga tasavvur qilishni xohlardim buni. Chunki o'lmaydigan inson yo'q-ku. Hamma o'ladi-ku. Ya'ni ruh olinganda oyoqdan boshlab olinadi-da, ko'zdan chiqqan paytda ko'z ruhga qarab qoladi dedilar. Shuning uchun vafot etgan odam ko'zi tepaga qarab qoladi-da, bu degani shu ruhga ergashib qarab qoladi dedilar. Aynan ana shu sakarot vaqtida shayton fitna qiladimi? Juda-yam. Ya'ni sakarot paytida odam bir hushidan ketadi, bir o'ziga keladi, shunday holatlar ko'p bo'ladi. Shayton meni oldimga kelib aytdiki, "Seni alda olmadim, seni o'zim yo'limga kirgiz olmadim." Qabrni siqishi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, agar qabr siqishidan omonda qoladigan bo'lsa, agar Sa'd ibn Mu'oz omonda qolardi dedilar. Lazzatlarni yo'q qiluvchi o'limni ko'proq eslanglar dedilar. Haqiqatan o'lim bo'ladigan bo'lsa, hech narsa tatimaydi insonga. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Musulmon uchun o'lim nima? Nimadan darak? Bismillah, alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Musulmon uchun o'lim rohatdan darak. Dunyoning tashvishlarini bitganidan darak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'lim to'shagida yotganlarida Fatima onamiz kelib aytadilar. Otamga bu qadar bunchalik bir musibat keldi dedilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, bugundan keyin musibat yo'q otangga dedilar. Bo'lgan bo'lsa hozirgi kungacha bo'lgan. Bundan buyog'iga otangga musibat yo'q dedilar. Demak, o'lim musulmon kishi uchun rohat. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, oldalaridan bir janoza ko'tarib o'tildi. Shunda payg'ambar alayhisalom qutilgan va undan qutilingan bo'ldi dedilar. Sahobalar so'rashdi, Rasululloh tushunmadi, ketmadi degani bu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, mustarih degani qutuldi degan, ya'ni bo'ldi, ortda qoldi hammasi, bu musulmon uchun bo'ladi. Dunyo tashvishlari, dunyo musibatlari, qiyinchiliklari hammasi ortda qoldi. Bu haqiqiy rohat uchun qadam bosib ketdi bu dedilar. Mustarohum minhu, undan qutulingan degani kofir odam, fojir odam, yomon odam o'ladigan bo'lsa, dunyo ahlari bundan qutuldi. Ya'ni uni kuni bitta qutuldi bu odamdan. Degan ma'noda hadis aytganlar payg'ambar alayhisalom. Sakarot vaqtida, aynan inson jon taslim qilayotgan vaqtida inson nimalarga duch keladi? Og'riq bo'ladimi? Men o'zim tasavvur qilyapman bu narsani. Va hamma o'ziga tasavvur qilishni xohlardim buni. Chunki o'lmaydigan inson yo'q-ku. Hamma o'ladi-ku. O'zini qarindosh urug'laridan, yaqinlaridan o'tganlar bor, buni ko'rganlar aytsin bu narsani. Men haligacha ko'rmadim joni chiqib turgan odamni. Lekin qanchalik qiynalishini keling sahobalardan, undan oldin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eshitamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafot etayotgan paytlarda Oysha onamiz oldilarida bo'lganlar payg'ambar alayhisalomni. Hatto Oysha onamiz aytganlarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshlari meni bag'rimda holatlarida vafot etdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam juda qattiq terlagandilar. O'lim sakaratul maut deyiladi buni. Sakaratul maut ya'ni o'lim mastligi, xuddi mastga o'xshagan holatda bo'lib qoladi o'lim kelgan paytda. Xullab turib, latani peshonalariga bosib terlarni artib turishdi. Shunda payg'ambar alayhisalom aytdilarki, innalil maut ila sakarat dedilar. O'limni mastligi bo'ladi dedilar. O'limni og'ir bo'ladi o'lim dedilar. Umar roziyallohu anhu'dan bir rivoyat qilinadi. U kishiga xanjar suqilib, ya'ni suiqasd qilib o'ldiriladigan paytda, o'ldirilganda bu kishi hali jonlari chiqmadi, lekin o'lim to'shagida yotibdilar. Shunda aytadilarki, men go'yoki shunday bir holatdaman. Butun dunyoni sarflab bo'lsa ham mana shu holatdan qutulsam deyman. Ya'ni jon berish holatidan butun dunyodagi narsani sarflab bo'lsa ham, fido qilib bo'lsa ham qutulsam deyman. Va holanki men hali do'zaxni ko'rmadim dedilar. O'limga men shunchalik chidamayman dedilar-da. Do'zaxga qanaqa qilib chidaydi inson?
Abdullah ibn Amr. Bu kişi dadalar vafat etiyotgan paytda oldilar dediler. Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Şunda soradılar. Ölüm holatdasiz, ölüm to'shagidasiz. Sifatlab bering menga ölümni dediler. U kishi aytadilar ki, go'yoki osmon meni ustimdan bosib turgandekman. Nafasni xuddi ninan teshigidek teshigidan olayotgandekman dediler. Nafas olishim shunchalik qiyin. Bu musulmon uchun bir azgina qiyinchilik xolos, undan uyog'i yengillik bo'lib ketadi inshaalloh. Ruh tanadan qanday chiqadi? Ba'zida o'zim yotganimda tasavvur qilib ko'raman bu narsani. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar o'zi, ya'ni ruh olinganda oyoqdan boshlab olinadi va ko'zdan chiqqan paytda ko'z ruhga qarab qoladi dedilar. Shuning uchun vafot etgan odam ko'zi tepaga qarab qoladi, bu degani shu ruhga ergashib qarab qoladi dedilar-da. Oyoqdan boshlab odamning ruhini olinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytib berganlar chiroyli qilib. Musulmon banda bu dunyodan uzilib oxiratga ilk qadam tashlaydigan paytda, joni chiqadigan paytda unga rahmat farishtalari keladilar. Rahmat farishtalari kelib, ko'zi yetadigan joyda o'tiradilar. Ular jannatdan kafalliklarni, xushbo'yliklarni olib tushgan bo'ladilar. U odam ko'zi yetadigan, ya'ni ko'z ko'radigan darajada yaqinda o'tiradilar. Undan keyin o'lim farishtasi keladi, jon oladigan farishta. Jon oladigan farishta musulmon kishining jonini xuddi quyuq atirni quygan paytda sizib oqib chiqqandek qilib jonini oladi dedilar. Bu jonini olishi bilan darrov jannatdan kafanlik va xushbo'yliklar olib tushgan farishtalar darrov uni kafanga solib, xushbo'ylantirib, Alloh taoloning huzuriga osmonga ko'tarib olib chiqib ketadilar. Osmon ahli qayerga yo'l qishadigan bo'lsa, qaysi farishtaga duch kelishadigan bo'lsa, kim bu? Shunchalik bir xushbo'y hidlik, bu ajoyib ruh, kimning ruhi bu? Deb aytishadi. Olib chiqib ketayotgan farishtalar bo'lsa, bu falonchining o'g'li falonchiniki, ya'ni dunyodagi eng go'zal ismlar bilan nomlab aytishadi. Shu odamning ruhi Allohning huzuriga olib chiqishadi. Olib chiqishganda Alloh taolodan roziligini aytadi va ruhini tanasiga qaytaringlar. Chunki men va'da berganman, ularni tuproqdan yaratdim, tuproqqa qaytaraman va yana bir marta tuproqdan tiriltiraman ularni deganman. O'zini joniga qaytaringlar buni, ya'ni tanasiga qaytaringlar jonini. Unda, ya'ni osmondan muloyimlik bilan ruhini tanasiga qaytariladi. Qaytarilganda lekin odam bunaqangi holatda tirilib ketmaydi, balki o'sha barzax hayotida uni hayoti davom etadi. Bu musulmon odamga nisbatan ruh unga qaytarkan, ungacha bu odamni yuvilgan, janoza o'qilgan, oborilgan, ko'milgan, qabrga solingan holatda bo'ladi o'zi. Ya'ni qabrga qaytadi ruh. Qaytgan paytda qabrda bo'ladi u. Shunda savol javob qilgan farishtalar kelishadi. Robbing kim? Payg'ambaring kim? Dining nima? Bu savollarning hammasiga chiroyli javob beradi, chunki hayotda amal qilganda u. Robbing kim desa, Robbim Alloh deydi. Payg'ambaring kim? Payg'ambarim Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Dining nima? Dinim Islom. Savollarga yaxshi javob bergandan keyin, qoniqarli javob bergandan keyin u odamga do'zoxdan eshik ochiladi. Adashmadim. Haqiqatan do'zoxdan eshik ochiladi. Nega? Farishtalar aytishadiki, ko'rib qo'y. Agar javob bera olmaganing deydi, shu yerga tushar eding. Alloh taolo bu joyni senga jannatdan alishtirib berdi joyni. Qutqardi seni shunday yomon joydan. Senga jannatdan eshik ochiladi. Va odam qiyomat kunigacha rohat farog'atda yotadi. Shunda o'sha odam aytadi, qabrdagi odam. Robbi aqimis sa'a, robbi aqimis sa'a deydi. Ey Robbim, qiyomatni tezroq qoyim qilgin. Qiyomatni qoyim qilgin. Men boradigan joyimni ko'rdim, tezroq borayin o'sha joyimga deydi. So'ngra bu odamga chiroyli kelishgan, go'zal bir yigit keladi oldiga. Sen kimsan, buncha go'zal, buncha bir yaxshilik xabarni olib kelganda bir ajoyib inson ekansan, sen kimsan? U odam aytadiki, men sening qilgan solih amallaringman dedi. Ya'ni biz hayotda birovga yaxshilik qilar ekanmiz, ibodat qilar ekanmiz yoki tasbih aytamizmi? Nimaki yaxshilik qiladigan bo'lsak, bu amallarimiz hammasi to'planib qabrda bizga hamroh bo'ladi qiyomat kunigacha. Bizni zeriktirmaydigan minglab yil yotamizmi, Alloh biladi hal qiyomatgacha. Bizga hamroh bo'ladigan
bir dostga aylanadi qiladigan solih amallarimiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam musulmon kishini joni chiqishligini, qabrga qaytishligini aytib o'tganlardan keyin kofir odamga navbat keldi endi. Kofir odam joni chiqadigan paytda musulmonga o'xshagan atir oqib chiqqan degan emas. Shunaqa holat to'g'ri kelsa, eslab turishingizlar uchun aytaman. Xuddi junga, hul junga tikon aralashib qolgan paytda junni tikon orasidan tortib olganda qanaqa bo'ladi? Ajoyib o'xshatish bu narsa. Men bir shuni xohlardim. Shunaqa to'g'ri kelib qolsa biron joyda bir tikonni topib, junni xullab turib, tortib ko'rishni qanaqa bo'lar ekan deb. Xuddi hul jun tikon aralashib ketganda tikondan tozaladigan paytdagi holatga o'xshab jon suqurib olinadi. Uni jonini olib ketadigan farishtalar do'zoxdan bo'lgan o'sha kafalliklar bo'lsin, do'zoxni sassiqlardan olib kelishgan bo'ladi unga. Va shu bilan suqurib olinishi bilan ular o'sha narsalarga qo'yib turib, Allohning huzuriga olib chiqishadi. Uni jonini ham. Yo'lda chiqib borishar ekan, qaysi bir farishtaga yo'liqishmasan, ular aytadi, "Bunja bu badboy bu hid. Qanaqa hid bu? Kim bu o'zi?" deysa, dunyodagi eng yomon ismlar bilan ismlanadi. Palonchi bu odam, shu odamni iflos ruhi bu deb turib, yomon gaplar bilan aytishadi. Alloh taolo qabul qilmaydi uni, huzuriga qabul qilmaydi. "Bu bandamni ruhini qaytaringlar qabrga" deydi. Shunda asta-sekinlik bilan emas, osmondan tashlab yuboriladi uni ruhini to qabrga kirguncha. Qabrga jasadga kiradi ruhi, savol-javob boshlanadi. "Robbing kim?" Bu odam hadisda shunday lafzdan keladi. "Ha, ha, la adri." Ya'ni payg'ambar alayhisolam shunaqa deganlar. O'zbekchada qanaqa deyishimiz mumkin? "Ha, ya'ni tili kalimaga kelmay qoladi. Bilmadim" deydi. "Robbing kim? Bilmadim." Balki dunyoda la ilaha illalloh deb sayrab yurgan bo'lish mumkin odam. Lekin amal qilmagani sababidan odam ayta olmaydi bu narsani. Allohni yolg'izda bilgan taqdirda ham misol uchun. Va "Payg'ambaring kim?" Yana o'sha gap. "Ha, ha, la adri." "Bilmayman." "Dining nima?" Xuddi shu gap yana. "Ha, ha, la adri." "Bilmayman." Shunda ular aytgan, "Sen bilmading, javoban bera olmading. Mana senga jannatdan bo'lgan joyda qaragin." U odam jannatni rohatlarini ko'rgandan keyin to'g'ri javob berganingda shu yerga kirarding. "Sen javob bera olmading, endi marhamat, senga do'zoxdan eshigi ochiladi." Do'zoxni issiqlari yo, sassiqlari yo, baqir chaqirlari kelib turadi u odamga. Shunda u odam aytadi, "Robbi la tuqimis sa'a" dedi. "Ey Robbim, qiyomatni qoyim qilmagin" dedi. "Qiyomat qoyim bo'lmasin" dedi. "Boradigan joyimni ko'rdim, qiyomat qoyim bo'lmasin." Shunda haligi odamning oldiga badbashara, juda ham xunuk, sassiq bir ahvoldagi odam keladi. "Sen kimsan, bunchalar xunuk odamsan? Men seni qilgan o'sha yomon amallaringman, seni gunohlaringman." Qiyomat kunigacha birga bo'ladi odam. Jon olar vaqtda Azroilni ko'rinishi qanday bo'ladi? Qay ko'rinishda keladi Azroil insonlarga? Birinchi o'rinda Azroil degan ism bu Isroiliyatlarda kelgan. Azroil degan ism sahih sunnatda Qur'onda kelmagan. Eng ko'p kelgan ism Malakul Maut, o'lim farishtasi deb keladi. Ulamolar mana shu o'lim farishtasi haqida aytgan so'zlari, o'lim farishtasi jon oladigan farishta o'zi bitta. Lekin uni xizmatchilari bor, xizmatkorlari bor. Minglab kerak bo'lsa, shuning uchun bir vaqtda o'zida dunyoning bir necha burchagida birdaniga minglab odamlar jon olinadi. Albatta, musulmon kishi uchun chiroyli, go'zal ko'rinishda keladi, kofirlar uchun haybatli ko'rinishda bo'ladi. Jon taslim qilishda aynan ana shu jonni berayotgan vaqtida insonni o'sha manzili o'ziga bilinadimi, ko'rinadimi? O'ziga ko'rsatilinadimi? Bunga Uhud jangidan bir sahobani hayotidan olishimiz mumkin. Ismlari esimda yo'q, lekin kishi jangga kirayotgan paytlarda shahid bo'ladilar kishi jang paytida. Aytadilarki, go'yoki tog' orasidan, tog' orqasidan menga jannat hidini his qilgandekman dedilar. Alloh taolo kishiga bildirib qo'yadi. Ya'ni o'lim paytida solih inson bo'lsa, albatta unga karomatlar bo'lishligi aniq bu narsa. Ya'ni ko'p musulmonlarga bo'ladi bunday holatlar. Jon chiqishi yengilroq bo'lishligi uchun, odam rohatni his qilishligi uchun va teskarisi ham. Bu kofir odam bir haybat ichida yoki qo'rqib, talvasan ichida jon bergandek, musulmon odam rohat, farog'atda jon beradi. O'lgandan keyin mayitni qulog'i eshitadimi?
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam maqbaraga borganda, ya'ni qabristonga borganda aytiladigan duolarni o'rgatganlar. Assalomu alaykum ahli diyari minal mu'minin val muslimin. Inna inshaallohu bikum lahiqun. Nas'alullohu lana va lakum al-afiya. Assalomu alaykum ey mu'min musulmonlar diyori. Sizlarga Alloh taolodan salom bo'lsin. Sizlarga Allohdan ofiyat so'raymiz. Sizlarga bizlarga ofiyat so'raymiz. Sizlar bizlardan o'zib ketdinglar, biz sizlarni orqalaringizdan boramiz. Eshitishi mumkin ulganlar, chunki payg'ambar alayhissalom salom berganlarda, agar eshitmagan deydi, payg'ambar alayhissalom salom bermagan bo'lardilar bunday qilib. Shuning uchun ularga qilingan duolar, masalan, savob amallar boshqasi yetib boradi deb ham aytishgan oldingi ulamolar. Jon berish vaqtida aynan ana shu sakarot vaqtida shayton fitna qiladimi? Juda ham. Ahmad ibn Hanbaldan rivoyat qilinadi, rahimahullohdan. U kishiga o'lim to'shagida yotgan paytlarda u kishi la ba'd degan kalimalarni eshitishdi bu yerdagilar. Ba'd degani yo halimas degani o'zbekchada halimas dedilar. Ya'ni sakarot mavt paytda odam bir hushidan ketadi, bir o'ziga keladi. Shunday holatlar ko'p bo'ladi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham 3-4 martalab hushlardan ketganlar o'sha paytda o'lim to'shagida yotganlarda. Shunday dedingiz, nima uchun deyishganda o'sha aytadilar, shayton meni oldimga kelib aytdiki, "Ey Ahmad, mendan o'zib ketding, mendan qutulib qolding. Seni alda olmadim, seni o'zim yo'limga kirgiz olmadim." deganda odamga "Yo'q, hali emas" dedim dedilar. Ya'ni qachon odam xotirjam bo'ladi? Jannatga birinchi qadam qo'ygan paytda. Ya'ni la ilaha illalloh deb odam jonini taslim qilib olgandagina bir xotirjam bo'lishi mumkin. Payg'ambar alayhissalom aytganlardek, qabr oxirat manzilini birinchi dedilar-ku. Ya'ni o'shanga la ilaha illalloh deb odam jonini taslim qilib olishida asosiy gap. Ungacha shayton har xil nihlar olib keladi, vasvasalarni olib keladi. Shuning uchun duolarimizda jon chiqar paytda ashhadu an la ilaha illallohni aytib bo'lishligimizni nasib qilgin deb so'rashimiz kerak Alloh taolodan. Chunki payg'ambar alayhissalom man kana oxiru kalamihi la ilaha illalloh dakhala al-jannat dedilar. Oxirgi kalimasi la ilaha illalloh bo'lgan inson jannatga kiradi. Chunki dunyodan ketar paytdagi kalimani ko'p onasini yaxshi ko'rishi mumkin, bola chaqasini yoki mol dunyosini o'shalar keladi tiliga. Hayotda nimaga hayotini bag'ishlagan bo'lsa, o'sha keladi tiliga. Hayotini Allohga bag'ishlagan bo'lsa, Alloh keladi uni tiliga. Alloh kalimasi keladi. La ilaha illalloh keladi. Aynan o'sha jon chiqish vaqtida ba'zan ko'ramiz jon berayotgan insonni o'sha og'ziga suv tomizib turishadi. Ya'ni bu o'lim vaqtida insonni chanqoq bosishi rostmi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam laqinu mautakum la ilaha illalloh deb aytganlar. O'lim to'shagida yotgan kishilarga la ilaha illallohni talqin qilinglar, ya'ni gapirib turinglar, aytib turinglar deganlar. Bu og'izga suv tomizib turishlik yoki ho'l bir paxta bilan ya'ni ho'llab turishlik odam la ilaha illallohni ravon ayta olsin deb turib. Hatto o'ladigan odamga, o'lim to'shagidagi kishiga qul la ilaha illalloh deyilmaydi. Ya'ni la ilaha illalloh deb ayting deb aytib bo'lmaydi. Og'ir keladi bu gap. Ayting deyishlik. Past ovozda yonida la ilaha illalloh, la ilaha illalloh deb turiladi. U odam eshitib gapirsin o'zidan. Chunki o'lim to'shagidagi yotgan odamga to'g'ri kelmasagan bu holat. Ayting, gapiring, bunaqa deng, bunaqa deng degan. Eng chiroyli holat shu la ilaha illalloh deb og'ziga tomislik, demak, til kalimaga kelishlik uchun odam quruq qolar ekan-da o'zi bunaqa paytda. Qabrdagi hayoti haqida, barzaq hayoti haqida ma'lumot bersangiz. Dammatul qabr degan narsa bo'ladi. Dammatul qabr degan qabrni siqishi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, agar qabr siqishidan omonda qoladigan bo'lsa, agar Sa'd ibn Mu'az omonda qolardi dedilar. Sa'd ibn Mu'az vafot etganlarida payg'ambar alayhisalom aytadilarki, Allohning arshi larzaga keldi dedilar. Buyuk sahoba. Bu kishini ham qabr siqdi dedilar. Ular men hozirgacha buni qanday bo'larkin deb qabul qila olmasdim. Ya'ni qabul qila olmasdim derkan tushunmas edim buni. Nahotki ulug' sahobalarni qabr qilsa degan bo'lsa. Ulamolarning, ustozlarning gaplariga murojaat qilsam, ajoyib bir so'z aytishgan ekan. Yer inson uchun xuddi ona kabi. Yerdan inson yaratildi va yerga yana qaytdi. Musulmon kishiligi uchun, musulmon kishi uchun yer siqishligi go'yoki ona farzandini bag'riga bosgani kabi bo'ladi. Rahmat bo'ladi bu narsa.
Hatta Peygamber Aleyhisselam bir yaş gudak ölgende ham etken ekenler. Eğer kabr kısışıdan burası salamat kalgandaydı, şu gudak salamat kalgan bolardı dediler. Gudak ne ham kabr kısıdı degen manada dediler de. Demek iki kıl bularken. Birincisi kabrını kısışlığı ya ki sıkışlığı ona huddu bağrıge bozkeni kabı. Yer soğunup durarken de Müslüman kişinin. Yani kayıtıp geldi özümge degendi. Rahmet bularken bu narsa. Lekin kofir kişi üçün bolsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediler, kovurgalar birbirine kırışıp gider dediler. O azab buladı. Kofir kişinin kabr sıkışlığı azab buladı. Müslüman kişi üçün rahmet buladı bu narsa. Peygamber aleyhisselam dediler ki, lezzetlerini yok kılıcı ölümünü kuprak islengiler dediler. Hakikaten ölüm buladıgın bulsa hiç derse tatmiydi insanga. En yakın adamız olup kalsın da ne uyku tatmiydi sizge, ne hatun bolacağı tatmiydi ve ne bir okat tatmiydi sizge, ne bir moşnayız mı, bolad, yani kasriyiz var mı yok ki kemeleriyiz, xos samolotiyiz var mı, brontas tatmiydi. Yakınınız utup kaladıgın bulsa. Nanki indi uziz getirdikken bulsa ki bu ölüm. Yakınınız olup kaladıgın bulsa işlerse tatmasasız geçi. O'tadigan bo'lsangiz, hamma narsangizdan bir chetda qoldirib, hatto kiyimlaringizgacha yechib olib, kafanga o'rab ko'miladi sizni. Qo'lingizdagi soatingizga chop qo'yiladi. Qimmatbaho soatingiz bormi, nima bormi, hammasini olib qo'yiladi. Chunki aytiladi-da, inson mol-u dunyosini merosxo'rlar uchun to'playdi deb. Yugurib yelib, hayotining oxirigacha terga botib, shuncha qilgan, topgan xizmati hammasi rohatini farzandlar ko'radi. To'g'ri, farzandlarning g'amini qilish kerak. Lekin hayotda o'zi uchunchi odam, o'zi uchun. Nima qilish kerak o'zi uchun? Ya'ni odam o'zi uchun ham qilish kerak-da bir hayot yaxshi haligi amallarni. Kimlarningdir o'y, xayoli, fikri yolg'iz qolgan paytda qanaqa pul topsam ekan, ertaga qatta ishlasam ekan, qanaqa uylansam ekan, uylanganda bo'lsa farzand ko'rarmikanman? Farzand ko'rgandan keyin ularning uy joyichi ularga uy joy qilish, uylantirish. Ya'ni to'g'ri bu narsalar haqida o'ylash kerak odam. Lekin hayotni bir kichkinagina bir bo'lagida bir o'ylasa bo'ladi-da buni. Hayotda hammasi shundan iborat emas-da. Shunga odam yolg'iz qolgan paytda, qop-qorong'i bo'lganda qabrni zulmatini odam eslasin-da. Qabrda yolg'iz o'zim yotibman hozir. Ba'zi olimlar, ba'zi kishilar qabristonga borishar ekan ataylab va ochiq qabrlar qolab qo'yilgan bo'larkan tayyor qabrda tushib yotishar ekan qabrda. Yotib o'zlari o'zlarini gapirib hisob kitob qilishar ekan. Senga fursat berilsa, hozir qabrda yotibsan, senga fursat beriladigan bo'lsa, nima qilgan bo'larding? Tinmasdan ibodat qilgan bo'lardim, tinmasdan sadaqa bergan bo'lardim, tinmasdan odamlarga yaxshilik qilgan bo'lardim. Hali o'lmading, tiriksan, tur. Savob amallarni qilib qol. Deb o'zlariga o'zlari shunday bir dakka berishar ekan, o'zlarini tarbiyalashar ekan nafslarini. O'zim ham yaqinda bir qabristonga borib keldim, bolachaqa bilan bordik qabristonga. Qabrlarni ko'rib, yoshlari har xil. Yoshlar, kattalar, qarilar hammasi qabr yer tagida yotibdi. Kimdir ota-onasi, kimdir farzandlari, kimdir xotini, kimdir eri. Ya'ni boradigan joyimiz shu bo'lgandan keyin albatta tayyorlanishimiz kerak-da.